Termiz shahridagi Ibn Sino ko'chasida olib borilgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari natijasida hudud yanada zamonaviy qiyofa kasb etdi. Xususan, Termiz temir yo'l vokzalidan Manguzar mahallasigacha bo'lgan avtomobil yo'lining 1.8 kilometr qismi rekonstruksiya qilindi. Qisqa muddatda nihoyasiga yetkazilgan bunyodkorlik ishlari uchun 28.8 milliard so'm mablag' sarflandi. Darvoqa, Ibn Sino ko'chasi chegara va Manguzar mahallalarini birlashtiradi va ko'chaning ikki yonida tijorat kreditlari va tadbirkorlarning mablag'lari hisobidan jami qiymati 94.2 milliard so'mga teng bo'lgan 157 ta ikki qavatli kottej tipidagi turar joy binolari qurildi. Ushbu inshootlar va ko'p qavatli uylar atrofi obodonlashtirildi. Bunchalik sharoitlar yo'q edi. Shunchalik darajada o'zgarib ketdiki, kelgan odamlar tanimaydi. Hatto o'zim ko'chaga chiqsam, o'sha yo'llarda adashib ham ketaman. Juda ham o'zgarish katta bo'ldi chegara mahallasida. Bolalarimiz qiynalib qolmasligi uchun hatto o'sha maktab yo'laklarigacha asfaltlar qilib berildi. Qariyalarimiz uchun mana yo'laklar bo'ldi. Hamma joylar asfalt, chiroyli mana gullar ekilgan, ko'chalarimiz manzaralı daraxtlar ekildi mana. Barcha yo'llar ham kishilarni o'z manziliga yetkazadi va aynan mana shu yo'llar qishloqlarni, shaharlarni, yurtlarni bir-biri bilan bog'laydi desak xato bo'lmaydi. Bugungi kunda siz tasvirlarda ko'rayotganingiz Termiz shahrining sharqiy darvozasida ham aynan mana shunday zamonaviy infratuzilma rivojlanmoqda. Yo'llar oldin bu yerda ikki tasmali bo'lgan bo'lsa va o'sha ikkita mashina bemalol harakatlana olmaydigan bir achinarli ahvoldagi yo'l bo'lgan bo'lsa, qisqa bir fursat davomida bu yerdagi yo'l infratuzilmasi shu darajada bir yaxshi rivojlandiki, mana o'zingiz tasvirlarda ko'rib guvoh bo'lyapsiz qanchalik yo'lning sifatli barpo etilganiga. Bundan tashqari, bu yerda piyodalar yo'lakchalari ham barpo etilmoqda. Yo'lning bu tomoni aynan Chegarachi mahallasi, nargi tomoni Manguzar mahallasi hisoblanadi. Tasvirlarda ko'rayotganingiz yo'lning ikki tomoni bo'ylab bugun zamonaviy infratuzilma obyektlari qurildi. Va mana shu obyektlarning pastki, ya'ni birinchi qavati aholiga xizmat ko'rsatish nuqtalari sifatida ish boshlagan bo'lsa, tepasida, ya'ni ikkinchi qavatida esa aholi vakillari o'z uy joylarini qo'nim qilib topishgan. Mana bu yo'lni ko'rib odam juda quvonib ketadi-da. Yoshim ulug' bo'lishiga mana bugun 70 ga kirganman-u, bugun mana shunday chiroyli bir yo'llarga yurib, nima deydi, quvonchim cheksiz. O'zimni nima yosharib ketgandek his qilyapman-da. Mana etajli uylarni qarang. Oldin bunaqa uylar bormaydi. O'nqir, cho'nqir, kichkina pastak uylar. Hozir mana etaj uylar, ikki etajlik, uch etajlik ko'p qavatli uylarda fuqarolarimiz yashayapti. Chegara mahallasi obod mahalla dasturiga tushdi. Shu jumladan men rahbarlik qilayotgan 21-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi ham o'sha dasturga tushib 264 o'rinli 3 qavatli bino mana hozir foydalanishga topshirish arafasida turibdi. Quvonchim nihoyatda cheksiz. Bundan mana xalqimiz ham mana shu mahallada 16 ta ko'cha bo'lsa, barcha ko'chalar asfalt qilindi. Hammasi mana ta'mirlandi. Suv bor, gaz bor, fuqarolarimiz nihoyatda xursand, quvonchi cheksiz. Biz bundan minnatdormiz. Men juda ham xursandman. Hududda piyodalar yo'lakchalarini yangilash, sug'orish tarmog'ini o'rnatish masalasi ham e'tibordan chetda qolmadi. Avtomobil yo'lining har ikki tomonida 5500 metr kvadrat piyodalar yo'laklari qurildi. Yo'l bo'ylab 200 ga yaqin tungi yoritgich chiroqlari o'rnatildi. Islohotlar nuqtasi aynan mahalladan boshlanyapti desam, men hech adashmagan bo'laman, chunki mana shu bizni chegara mahallamiz har qancha Termiz shahriga yaqin bo'lsa-da, bizni chegara mahallamiz xuddi tuman mahallalari deganday bir tasavvurda edik, chunki hozirgi kunda shunchalik mana shu islohotlar bilan mana shu chegara mahallamiz shunchalik ko'kalamzorlashtirildi, yo'l yoqasida shuncha chiroyli uylar barpo qilindi. Bundan aholimiz juda ham mamnun, juda chiroyli sharoitlar yaratildi. Xuddiki biz shaharni markazida joylashgan mahallalardan hech kamimiz qolmadi. Mana ko'rib turibsiz, bizni mahallamiz aholisi bundan juda ham mamnun. Katta ko'chalarimiz asfaltlashtirildi, yo'l yoqalarida piyodalar yo'lakchalari barpo etildi. Bunaqa sharoit oldin bo'lmagan. Ko'chalarimiz, ichki ko'chalarimiz juda ham ta'mir talab ahvolda edi. Hozirki mana shu qishloq mahallamizni eng cheka ko'chalariga borsak ham o'sha ko'chalarimiz hozirgi kunda asfalt qilingan, piyodalar yo'lakchasi qurilgan. O'sha piyodalar yo'lakchasida aholini xavfsizligi uchun mashinalar serqatnov bo'lgani sababli aholi o'sha piyodalar yo'lakchasidan yuryapti.
hatto ki ertalablar bir qarasangiz aholimiz oqsoqollari fuqarolarimiz şu yo'l chekasidan yürüp ertalabki badan tarbiyalarda ham o'sha mana shu ko'chalarimizda boshlashyapti. Ibn Sino ko'chasi tamomila yangicha qiyofa kasb etmoqda. Ko'cha yoqalarida joylashgan obodonlashtirish maydonchalarida 30 mingdan ortiq manzarali daraxt va 150 mingdan ortiq gul ko'chatlari ekildi va ushbu hududlarda tabiiy landshaft yaratildi. 3.1 kilometr masofaga yomg'irlatib va tomchilatib sug'orish tizimi tortildi. Mana atrofga qarang. Shahrimizning mana shu biz ko'rib turgan tomonlari viloyatimizning shimol tomonlarini termiz bilan bog'laydigan yo'l. Bu yaqindagina mana hozirgi qurila boshlagan edi va bugun chiroyli bir go'zal bir holatga keldi. Men o'zim kelib bu joyni tanimadim. Yana bir gap. Termizning o'ziga xos issiq iqlimini mo'tadillashtirish maqsadida Termiz kanalining yangi ochiq o'zani ham qurildi. Shaharning Mehridaryo, Beruniy va Ibn Sino ko'chalari bo'ylab o'tgan ushbu qurilish inshooti uchun 7.1 milliard so'm mablag' sarflandi. 6.3 kilometr uzunlikdagi kanal bo'ylab yashil makon tashkil etildi. Bu kabi xayrli ishlarning shahardagi barcha mahalla va ko'chalarda ham davom etayotgani odamlarning ertangi kunga ishonchi va bugunidan rozi bo'lib umr guzaronlik qilishlariga katta qo'shmoqda.